Assalomu alaykum. Bugun bizda task 2. Task 2 mavzuyimiz ham education mavzusida. Bugungi asosiy qiladigan ishimiz savolga qanaqa qilib yondashish. Task 2 savoli berildi. Buni qanaqa qilib o'qish, qanaqa qilib tushunish. Xo'p, bizda har doim task 2 savoli ikkita qismdan iborat bo'ladi. Bulardan birinchi qismi biz har doim buni topic deymiz, ya'ni topic yoki situation hamma har xil nomlaydi. Sizga vaziyatni tanishtiradi, sizga situatsiya beradi, sizga qanaqadir mavzu beradi. Hozir jamiyatda shunaqa narsa bo'lyapti yoki ko'pchilik bunaqa deb o'ylaydi, bunaqa deb o'ylaydi. Har xil vaziyat yoki har xil mavzu berish kerak. Bu yoqda sizdan hech narsa so'ramaydi. Bu yoqda ortiqcha hech qanaqa sizdan kutilayotgan narsa yo'q. Faqat sizga tanishtiradi. Bizga asosiy kerak bo'ladigan narsa tasdiq uchun bu instruction deyiladi. Ya'ni mana shu mavzu bo'yicha siz nima qilishingiz kerak, sizdan nima kutilyapti, sizdan nima so'ralyapti. Instructionda tushuntirilgan bo'ladi. Endi siz topic bo'yicha deylik 3000 ta so'z yozasizmi, 2000 ta so'z yozasizmi, qancha so'z yozasiz, farqi yo'q. Siz yaxshi baho olmaysiz instructionga javob bermagunizcha. Ya'ni nima demoqchiman? Bizda muhim qismi bu instruction. Qancha ko'p yozsangiz ham, qancha zo'r yozsangiz ham, qancha akademik so'zlar ishlatsangiz ham, umuman xato qilmasdan yozgan taqdiringizda ham, agar sizni inshoyingizda instructionda so'ralgan narsalar bo'lmasa, siz hech qachon writing task 2 dan yaxshi baho olmaysiz. Buning uchun ya'ni yaxshi baho olishimiz uchun, mana shunaqa xato qilmasligimiz uchun nima qilishimiz kerak? Har doim mavzuni to'g'ri tushunishimiz kerak. Biz faqat topic haqida yozishimiz kerak emas, biz berilgan instructionga javob berishimiz kerak. Topic yo'nalishida, ya'ni berilgan mavzu bo'yicha nima instruction berilgan bo'lsa, aynan o'sha instructionda to'liq bajarishimiz kerak. Endi boyaga gapimni antoniyman. Qancha qisqa yozsangiz ham deylik, endi qancha qisqa emas, qisqaroq yozsangiz ham, nima deydi, so'zlaringiz oddiyroq bo'lsa ham, qisqaroq yozsangiz ham, fikringiz unaqa zo'r bo'lmasa ham, lekin instructionga qo'lingizdan kelgancha javob berishga harakat qilsangiz, bu sizda yaxshiroq baho oladi. Ana birinchi aytganimga qaragan, ya'ni ko'p so'z yozib, ko'p zo'r yozgansiz, lekin instructionga javob bermagan essayingizdan ko'ra, sodda qilib yozilgan insho, lekin instructiondagi narsalarga javob berilgan bo'lsa, bu har doim sizda yaxshi baho oladi. Xo'p, instruction muhim ekan. Endi instructionni qanaqa qilib tushunish? Hozirgi berilgan bizda instructionda discuss both views and give your opinion. Ikkita fikrni ham discuss qil va o'zingni fikringni bildir deyapti. Ya'ni biz 3 ta narsa qilishimiz kerak. Birinchi fikrni ko'rib chiqishimiz kerak, ikkinchi fikrni ko'rib chiqishimiz kerak va o'zimizda shaxsiy fikrimizni berishimiz kerak. Mana shu 3 ta narsa bizga instruct qilinyapti, ya'ni bizdan kutilyapti, berilgan mavzu bo'yicha qilishimiz kerak bo'lgan. Xo'p, endi both views deyilyapti. Qaysi viewlar? Men viewlarni qayerdan olaman desak, o'sha bu bizda allaqachon savolda qismida turibdi. Birinchi fikr bu some people believe that the purpose of education is to prepare individuals to be useful members of society. Ya'ni ba'zi odamlar o'ylashadiki, ta'limning asosiy maqsadi bu odamlarni jamiyatning foydali vakili qilib tarbiyalash. Bu birinchi fikr edi. Endi ikkinchi fikr, view 2. Others say education should help people achieve personal ambitions. Va boshqalar o'ylaydiki, ta'lim bu odamlarga shaxsiy maqsadlariga erishishga yordam berishi kerak edi. Mana shu ikkita fikrni ko'rib chiqishimiz kerak va oxirida o'zimizning fikrimizni berishimiz kerak. Bu yuqoridagi polda men so'ragandim, o'zingizning fikringizni qaysi biri siz uchun deb. O'sha bo'yicha o'zingizning fikringizni berishingiz kerak bo'ladi. Faqat view 1 da yozganingizda ham, 2 da yozganingizda ham, o'zingizning fikringizni yozayotganingizda ham bitta narsa esingizda tursin. Fikr yozganingizdan keyin fikringizni har doim oxirigacha tushuntirib berishga harakat qiling. Ya'ni bir nima deb fikr yozdingizmi, masalan uchun ikkinchi fikr haqida yozyapsiz deylik. Ta'lim odamlarga shaxsiy maqsadlarga erishishga yordam berishi kerak degan fikr haqida yozmoqchimisiz? So what degan savolga javob berishingiz kerak. Nima demoqchisiz? Ya'ni nimaga shunaqa bo'lishi kerak? Nimaga odamlarga shaxsiy maqsadlarini erishishga yordam berish kerak? Mana shu fikringizni oxirigacha tushuntirib berishga harakat qilishingiz kerak. Xo'p, bu endi alohida mavzu, paragraflarni qanaqa qilib rivojlantirish. Hozir asosiy maqsadni menimcha tushundik. Asosiy narsa bizda savol bilan to'g'ri ishlash edi.